Daftar kerak. Va nima bo'lsam, yana o'sha o'tgan safargi kobradan qolgan yozmalar va yana qolgan полный oppoq narsalar. Xo'p, daftar bizga qanaqa подсказка beradimi? Ну, qanaqadir faqat shu biza bilan yomon narsa bo'lgandan keyin beradi. Ya, qara, hozir ham biz bilan yaxshi narsa bo'lmayapti, do'stlar. Mana o'zinglar ham chat, mana chat yoki kommentariyada yozinglar, biz bilan yaxshi narsa bo'lmayapti. Mana risk unaqa chiqishi kerak, mana qara. O'lim daftari, la'natlangan bashorat kitobi, o'xshaganga nimadir nimadir deyapti, to'g'rimi? Да. Так. Gamit aka, qo'rqitmang. Gamit aka! Hey! San hazillashasanmi? San hazillashasan? E, bilaman, hozir Gamit aka hazillashadi. Qarang, nimadirdan cho'chib ketdi, ko'zi yoshlanib ketdi даже. Men yig'lavordi. Ol yaqindan yig'lavordi Gamit aka. Брат, блин, yana Shoshma, shoshma. Gamit aka nima? Uy! Nima, nima? Nima? Ovozi. Voy, bilan nega yig'layapsiz? Nima, qo'rqaman, qo'rqaman, yig'lamang, bilan. Nima bo'ldi? U miyamda ovoz eshitilyapti. Qanaqa, nima eshitdingiz? Qanaqadir xat, bir balo, nimadir, kitob. Xat? Xat? Ha. Xat, kitob? Да, xat, kitob, bir balo deyapti. Yo'q, kitob teshib bola yo'q-da. Qanaqa xat bo'lishi mumkin, bilay? Manimcha. Parolab ochgan balki. Jindan ber. Gamit aka o'zi qilib qolmadimi hech? Yo'q.